Mana o'z Jidda reysidan prema reys uchib kelgan futbolchilarimiz ular hadiyalarni olyapti. Mana hadiyalarni olishyapti. Yo'ramiz, akishni ko'taveramiz. Qur'onni bor o'qib turamiz, ha? Doim o'qib turishimiz kerak Qur'onni. Borganda o'qib turamiz, ha, buni? Albatta, albatta. Sizga ishonaman o'qishingizga. O'qinglar. Qolib ketmasin tog'chada. Qur'onni o'qib turamiz, ha, har zamon, doim, ha, doim vaqt topib o'qinglar. Ko'p ko'p o'qib turamiz, ha, har joyga borganda. Ko'p ko'p o'qinglar. Mana hojayamiz ham oldi. Borganda doim o'qib turamiz. Ko'p ko'p o'qinglar, Qur'on kitobimizni. Hayır. Borganlar ko'p ko'p o'qing, hoji aka, bo'ptimi? Inshaalloh. Qolib ketmasin tog'chamizda. Salom. Ko'p ko'p o'qing ukalar, bor. Qolib ketmasin tog'chada. Hoji akamiz ham hadiyasini oldi mana.